Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Tojikistonning Qabidiyon shahriga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, Qabidiyondagi yangi ochilgan balansa, bundan 2 yilmi, 3 yil nazar ochilgan balansa, biz kelib video qila olmagandik. Albatta, mana hozirgi pallada kamgina video qilyapmiz, video obzor. Xo'sh, hozirgi pallada yoz oyi, temperatura, pogoda gradusi shu 30-32 gradus issiq bo'lyapti, albatta. Maniki, mana hozir video qilib, obzor qilib ko'rsatamiz albatta. Oh, did I?